Hozir to'xtadim. Manzarali joy shundoq Xumson sanatoriyasini oldida. Yangi yo'l qurilgan. Qaranglar, manzara. Bu galgiday ko'kdan yog'ilarkan nur, nurafshon bog'larda uchrashar edik. Ko'ngilda bir ajib halovat, huzur, huzur baxsh oqshomlar ajrashar edik. Kelasanmi derdim xayrlashar chog', kelaman O'sha manzara zo'r. Sekin iymanib Kuzgi baxmal mavsum zo'r bo'lyapti, kelinglar. Shu so'roq Yo'llarni to'g'irlab qo'yishgan. Yuragimni aylay. Bitta tepadan shundoq kiraverish ko'rinadi, qaranglar. Onaxon, otaxonlarimiz dam olib, suvga qarab, ularni o'ylab. Yo'llarni Sizlar ham olib kelsanglar, ota onanglarni maza qilib dog'ini tagida qolasizlar. Kelish mumkin oyga piyoda, lekin bag'rimizda ko'ngil jon sarak. Endi bu gaplardan kimga ne foyda? Kelasanmi derdim xayrlashar chog', kelaman deyarding sekin.